Yaxshi shu diplom olganman, agar terlab o'lib ketaydim. И kursdoshlar keldi. Mambo. Choppa. Doggy style. Ya qanday jo'la, yaxshi keldingmi? What's up, bro? Ay, esimdan chiqdi-da. Shaharga kelgan ancha bo'lib ketdi-da. Ha, Qanday? Zo'rmisiz? Shaharlikmi deyman bular? Ha, shaharlik kursdoshlarim Ya'ni bo'ladi. sochi o'zi asalchani olmaydimi? O'g'li bola, u nima deyapsiz? O'g'li bolami u? Блин, men kim qayerda gap otib kelyapti unga? Qoch, qoch. Слушай, вот qishlog'ida вообще zo'r ekan. Bitta ham kamera ko'raman, radar ham ko'raman. Вообще чётко. Radarda ham, kamerani ham eng zo'ri, eng oxirgi rusumdagi bizlarda. Hozir ko'rasizlar. Давай, давай. Shu O'tkir ham aynibdi-da. Shu o'zimizni mahallasiga O'tkir. Hozir radarga tushdim. Agar bir akla jarima bo'layotgan bo'lsa, mana shu qishloqda gap bo'laman. Agar uch akla bo'layotgan bo'lsa, qolgan qishloqlarda ham gap bo'laman. O'rtoq, qishloqlaringda bowling bormi? Bowlingga boraylik. Давай, давай, давай. Bowling o'zi bizlar qishloqdan chiqqan-ku. Shunday o'ynasak, o'ynayveraveramiz. Oldin qanday gapirdim, oldin. Haqiqiy bowling bizlar qishloqda mana shu bo'ladi. Bu yoqqa berib toshdi. Toshdi chekkaga. Strike. O'rtoq, odam terlab ketdi-yu, dush qilib olaylik. Mana senga haqiqiy dush. Buni aytmaydi u. Dushingda ham ko'rmagansan bunaqasini. Yana kim dush qiladi? Bolalar? Yo'q. Yo'q, o'rtoq. Bu narsa tashlab ketaveraylik, qornim och qolib ketdi. Sanjar, shuni Nurol aka magazindan bordan yarimta kolbasa bilan bitta нафтика aka. Az keladi aslida. Bu qanaqa доставка? Bu Sanjix. Туалет где? Va shunday shapka bor endi. Buni kiysaklarga ham olaman. Зачем это? Haligi oldinda kuch chiqsa urasan. Hozir nima ishlash bilib ola. O'tkir, свет o'chirib qo'y, uxlamayapti yo'qda. Sabr qilib tur, bizlar qishloqda свет ni o'zi o'chadi. Texnologiya. O'zgo menga aytchi, dunyodagi eng chiroyli bola kim? Gapirolmaysan-da. Shunchalar chiroyli bo'lamanmi, ey? Endi Selena Gomezlar tushunyapman-da. Vashshimi ehtiyot bo'lingizlar. Keyingi bekar qizlarning yuragi. Yosh bolali, homilador, yosh katta ayollar. Menga jo'sh yotmangsizlar. O'zi qizlarga ba'zi Sizni topdi. Mana shu qizlarim toza jonimga tegdi-da. Singilcha, men chiroyim deb turib o'zingiz baxtingizdan voz kechmang. Kuyov bola menchalik chiroyli bo'lmasa ham, lekin ishonaman baxtli bo'lasizlar. Rahmat aka. Hayotlaring xuddi menga o'xshab chiroyli bo'lsin. Buni bitta o'xshab o'nqir-cho'nqir bo'lmasin. Akam mushuk ekanlar. Sima deyiladi. Bu telefon kunduzi yoqda tursin, oqshomlari ham zo'r rasmga oladi. Zarbaga ham, suvga ham chidamli. Eng zo'ri, AI o'chirg'ich funksiyasi bor. Bu funksiyani foydali tarafi, shunday rasmga tushirsangiz, rasmda keraksiz narsa bo'layotgan bo'lsa, shunday belgilaysiz, shunday o'chirib bersangiz bo'ladi. Masalan, yuki rasmga tushsak, rasmda keraksiz narsa siz shunday o'chirib tashlaymiz. Вообще-то bu telefon sizga bekor berganim yo'q. Yaqinda 8-mart ayollarimizga Honordan zo'r sovg'a yo'q. Xo'p, zo'r ekan, lekin menga telefon raqamingiz kerak. Bu qiz ham toza jonga deydi. Lekin birorta qizga nomerimni bermaganman. Sizga ishonib beryapman. Mang. O'tkir aka, men tashlab qo'yaman. Yo'q, o'zim tashlab qo'yaman. Men bilan ketasiz, O'tkir aka, men sizni tashlab qo'yaman. Yo'q, o'zim. Qo'yaring sizlar. Ey. Tushuninglar, sizlar ko'psizlar, men bittaman. Qani qo'limdan kelsa dublikat qilib turib, o'tkirlar ko'paytirib sizlarga bersam. Qo'lingiz o'ng. Men ham oxiran Jennifer Lopezga o'xshab betimni sug'urta qildiramanmi deyman. Кайф заработан потом и кровью. Uch kun qiynaydi hijron, uch kun qiynaydi sog'inchim, uch kun ko'ngildan tufon. Oh, baribir qishloqning погода si boshqacha-de. Anaqisi yesicho-de, kakraz-de. Voy, niki-de, axlat bo'ldi. Boylik-de. Qalaysan ukam? Tuzumsan? Inamligilar tuzumi? Kap katta bola bo'lib qolsanlar, e? Haligi ko'zim chiqib ketdi, kimni o'g'riyding? Vohid akani o'g'liman. Ha, Vohid akamlargilaklimi? Charchamang, hayot cho'chimagin, xo'p ukam? Ha. O'zi ketganiga bir hafta bo'ldi. Chumo. 3 kun qiynaydi hijron, 3 kun qiynaydi sog'inchim, 3 kun ko'ngilda quvonch. Assalomu alaykum, ona, tuzukmisiz? Voy, keldingmi? Yaxshimisan? Voy, yelkangga nima qildi? Onajon, bizada shunaqa ko'rishadi-mi? Yelkangga qoqib qo'ying. Hozir otang kelsin, yaxshilab qoqib qo'yadi. Ustiga nima juldirvoq kiyib olgansan, bor ustingni almashtir. O'tkir aka, Toshkentdan menga nima olib keldingiz? Senga Toshkentdan boru Sifati Travel degan shirinligidan olib keldim-de. Biz hammamiz bachalar bilan mana shunaqa yeymiz-da, o'tirib olib, men крашенный bo'laman u. Men bu sifat shirinliklarni jani pastdagi G'oppor akan do'konida ko'rganman. G'oppor akadan did bor-da, nima olib kelishi biladi уже. 2 kun Toshkentga ketib o'zgarib ketibsizmi, O'tkir aka? O'zgaradigan bolaga bir kun ham jetadi, tushunasanmi? O'zgarmaydigan, yillar ham yurib turib, man san deyishni bilmaydi уже. Sani ham Toshkentga olib ketardim-u, lekin уверен imdagi qizmassan-da, уже, tushunasanmi? Aytadi-yu haligi teng tengi bilan, tezak qopi bilan deb turib. Yusufcha, o'zingga boshqa tezak top, tushundingmi? Man senga tezak emasman уже. Tezak deysanmi o'zingcha? Yinang yer tezak, tushundingmi? Uydalang tezak. O'zi tezakmishda. Voy, men bu qora tappaga hech nima demadim-u? Молодец, o'g'lim, молодец. Rahmat, ada, rahmat. Soyalaringizda, duolaringiz bilan yuribmiz-da, aka, ota. Toshkentchani o'rganibsiz a? Hozirroq, hozirroq. Faqat toshkentliklardan o'rganmassiz-da. Yarashganini qara, yarashganini. Ada, kiyimimmi? Ko'zingni ko'kargani. Nimadir xato ketdi-da. Qanday YouTube'mi? Qandaysan? Qanday, yaxshimisan? Zo'rmi? Ish yaxshi bo'lyapmi? Zo'r. Hold it on now. Brian and Tony go level. Qara nimalar qo'ydirdim? Monitor, magnitofon, kuchukcha qanday? To'rtta yumshoq balon qo'ydirdim. Ikkita eshik ham qo'ydirmasdan birdan jentira bo'laydi. Unga eshik shart emas. Magnitofonni olib tashlayman, jentra bo'ladi. Ye. Sen keldi. Hozir jonimga tegdi, shu qizlar ham orqamdan yuraverib. O'qillama, oldiga bor, senga qaraganiga rahmat de. Bor, bor, bor. Yana nima kelding? Men sharmanda qilib tur. Mendan boshqa odam yo'qmidi bozorlik qilishga? Sizni ko'rgim keldi, men sizni yaxshi ko'raman. Nima uchun yaxshi ko'rishingni juda yaxshi bilaman. Necha pul bo'ldi? Ya, sendan pul olamanmi? Bermay qo'yur. Voy, unaqa demang, siz ham mehnat qilyapsiz-ku, aytavering. Mayli. Shu yil qatori 500 dollar berib qo'y, hay. Ha, tushunarli. Mayli, charchama, yaxshi bor, maylimi? Kelib tur. Boshqasi bilan yuribdi. Xastamanu sensizlikda qolib yana xastamanu. Voy, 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 voy. Meni sevaman, sevaman deb turib, kim qayerda odamlar bilan yuribsanmi? Men sevgimni o'yin qilib turib, men kecha bergan 100 dollaringni ham olib qo'y. Kim qayerda boboylar bilan yuribsan? Men borki ayrakash bo'lishim mumkin, lekin halol tovaman pulim, tushundingmi? Buni odamga o'xshab kim qayerlardan to'q yosh qizchalarni boshini aylantirib yurmayman men. Adam, mana adam. Sen adam ham deyaverasan, bitta uy bilan mashina olib kirgandan keyin dadam deyaverasan-da. Haloyi qaranglar, mana shunaqa bor-ku, qizlar ko'payib ketgan. Mana mashina bilan uy olib kirsa, dada deyaveradi, yosh katta odam deyam. Bu mani qizim, ona qizim. Shamshod aka sizmi? Ha, manman Shamshod mayda. Adam, adam dedim-ku, haqiqiy adam. Haloyi dadasi ekan, yinasini yeri ekan. Yinalarni ko'rsin. Заработан потом и кровью. Video kanalimiz doimiy hamkori 1xBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda turli xil sport o'yinlaridan yuqori daromad qilishingiz mumkin. Kommentariyada qoldirilgan omad ссылка si orqali ananas.uz promokodi bilan ro'yxatdan o'ting hamda turli xil pulli bonuslarni qo'lga kiriting. Barchaga omad, do'stlar!